Toshkent Moskva yo'nalishi bo'yicha posadka qildik, atpravka boshlandi mana. Aziz vatandoshlar, avtobusimiz juda ham ideal talabga javob beradigan komfortni UZ Avtotrans ofitsialni avtobus. Aziz vatandoshlar, like, podpiska bosinglar, videolarimizni podelitsiya qilinglar. Moskovskiy nomerlarimizni ham qo'yamiz, rossiyskiy nomerlarimizni ham qo'yamiz aziz vatandoshlar. Tanlovda adashib qolmanglar, bizga juda ham ko'p murojaatlar bo'lyapti. Aldamaysizlarmi? Aldaydiganlarga kelsanglar aldanib qolasizlar aziz vatandoshlar. Shuning uchun primoy mana davlatimiz tomonidan qo'yilgan UZ Avtotrans ofitsialni avtobusni xazainini nomerini ekranga qo'yib qo'yamiz aziz vatandoshlar. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Primoy Toshkentdan o'tirasizlar. Qo'yliq, Vodiy, Pitak, Moskvaga qarab ketasizlar mana. Avtobusning ichki holatlarini ko'rsataman. Juda ham ideal talabga javob beradigan komfortli avtobus mana. Aziz vatandoshlar, avtobus xuddi shu shaklda. Konditsionerlari bor, televizorlari bor, как самолёт. Yangi zamonaviy avtobuslardan. Akukalar, tanlovda adashib qolmanglar, mana primoy Toshkentdan Moskvaga qarab chiqadi. Primoy O'zbekistondan. Arzon summalarga qiziqib kelib, Cherez Qozog'iston ketamiz deb qiylanib qolmanglar. Ana mayerga saboy narsalarni qo'yib ketsa ham bo'laveradi mana. Lyuklari ham bor avtobusimiz mana. Bemalol murojaat qilaverasizlar.